Bugungi videoda sizlar bilan Iblislar qotili animesidagi Zenitsu Agatsuma personaj haqida gaplashamiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar My Anime News kanalidasizlar. Agar tayyor bo'lsanglar, bugungi qiziqarli videomizni boshladik. To'liq qismi Zenitsu Agatsuma, yoshi 16 da. Zenitsu Agatsuma Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba animesi va mangasining asosiy qahramonlaridan biri. U kulgili, qo'rqoq, lekin aslida nihoyatda iste'dodli va kuchli qahramondir. Tarixi: Zenitsu yoshligida o'zini juda qadrsiz his qilardi va kuchli bo'lishiga ishonmasdi. U tog'da qarzga botgan paytda ustoziga duch keladi va ustoz Jigoro Kuijama unga yordam beradi. Uni o'z shogirdi sifatida tarbiyalaydi. Ustozdan Thunder Breathing usulini, birinchi usulni mukammal darajada o'rganadi, lekin boshqa usullarni o'rgana olmaydi. Manga davomida Zenitsu o'ziga yangi texnika yaratadi. 7-usul bu uni favqulodda kuchli jangchiga aylantiradi. Qobiliyatlari va kuchlari: Thunder Breathing, birinchi ko'rinishi Thunder Club and Zenitsu. Bu texnikani chaqmoq tezligida bajaradi. U uxlagan yoki hushsiz holatiga tushganda instinkt orqali bu texnikani mukammal bajaradi. Juda tez harakat qilgani uchun ko'p hollarda raqiblari hatto zarbani ko'rmaydi. Godspeed Zenitsu bu texnikani so'nggi bosqichlarda o'zlashtiradi. Bu texnika unga chaqmoqdan ham tezroq harakatlanishga imkon beradi, ammo jismoniy jihatdan juda katta zarar yetkazadi. Honoi Kazuchi no Kami God Thunder bu texnikani o'zi yaratgan. Thunder Breathingning o'z ijodiy ko'rinishi. Uchuv texnikasi bilan Upper Moon 6 Kaigakuni yengadi. Kaigakuning sobiq do'sti va usta Kushajimaning boshqa shogirdi bo'lgan, keyinchalik iblisga aylangan. Kuchli janglari va demonlar ustidan g'alabalari. Daki Yutaro bilan jang. Daki bilan janggohda Zenitsu o'zining Godspeed texnikasi bilan jangga katta hissa qo'shadi. Uning tezligi Tengen bilan uyg'unlikda g'alabaga olib keladi. Kaigaku bilan jang. Zenitsu Upper Moon 6 darajasidagi iblis Kaigakuni o'ldiradi. Shu jang uning eng muhim va kuchli daqiqalaridan biri hisoblanadi. Bu Zenitsuning mustaqil ravishda Upper Moon iblisini yenggan yagona qahramonlardan biri ekanini ko'rsatadi. Zenitsuning hashirlar orasidagi o'rni: Zenitsu rasmiy ravishda hashira bo'lmaydi, chunki u hikoya davomida hali to'liq tayyor bo'lmaydi yoki rasmiy darajaga ko'tarilmaydi. Ammo uning potensiali juda baland. Yengan dushmanlari va texnikasi ko'plab hashiralarnikidan kuchli. Manga yakunida yillar o'tib Zenitsu o'z tarixini yozgan, mashhur bo'lgan va kuchli Demon Slayerga aylangan. Shaxsiy xarakteri juda qo'rqoq, ayniqsa hushyor paytda tez-tez yig'laydi, sal narsaga panikaga tushadi, ammo bu qo'rquv ortida ulkan jasorat va o'zini fido qilishga tayyor qalb yashiringan. Uxlab qolganda yoki hushni yo'qotganda eng kuchli jangchi yuzaga chiqadi. Zenitsu Nezukoga oshiq, bu muxlislar orasida mashhur onlayn. Manga yakunida Zenitsu va Nezuko turmush quradi va hushsiz holda o'zini boshqaradigan yagona Demon Slayer hisoblanadi. Ular Zenitsu kulgili, qo'rqoq, lekin vaqtida kuchli, chaqqon va potensiali yuqori jangchi. U o'ziga xos jang uslubi, ruhi o'sishi bilan muxlislar orasida mashhurlikka erishgan. Kaigakuni yenggan, uning hashira darajasidagi kuchga ega bo'lganini ko'rsatadi. Videoni reklamadan so'ng davom ettiramiz. Sizlar YouTube kanal ochdinglar va videolar qo'yasizlar. Videolarga previewlarni ham o'zingizlar qilib, logo bannerlarni ham o'zingizlar qilgansizlar va videolaringizda ko'pmas kam prosmotr oldi. Nima uchun? Birinchidan, sifatsiz preview. Odamlar sizlarni videolarini ko'rishdan oldin ustidagi rasmiga, tekstiga qarashadi va sizlarga hozir ikkita rasmni ko'rsataman. Ikkalasi ham bitta filmning videosi, lekin previewlar har xil. Va mana sizlar albatta o'ng tarafdagisini tanlaysizlar, ya'ni buni. Chunki bunda personajlar to'g'ri joylashgan va tekst to'g'ri yozilgan va preview zo'r chiqqan. Agar sizlarga ham sifatli va tez zakazlarni tayyorlab beradigan dizayner kerak bo'lsa, men sizlarga Muhammadillo dizaynerini tavsiya qilaman. Muhammadillo dizayner preview, logo, avatarka, banner, xullas dizaynerlik qiladigan hamma ishlarni qiladilar va muomala zo'r. Agar previewni o'zgartirish kerak bo'lsa ham, yo'q demasdan o'zgartirib beradilar. Men Muhammadilloning telegamlarini opisaniyada qoldiraman. Bemalol o'tib zakaz bersangiz bo'ladi. Zenitsu haqidagi video sizga yoqgan, aniq yoqganidan keyin like bosib obuna bo'lish ham kerak. Chunki obuna qanchalik ko'p bo'lsa, kanalda videolar tez-tez chiqadi. Anime yangiliklarni My Anime News kanalidan tez orada kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Agar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, shunaqa qiziqarli videolarni o'qib olmaslik uchun qo'ng'iroq tugmasini bosib qolgan bo'lsangiz, hozircha xayr. Keyingi qiziqarli videolarda ko'rishguncha